salom do'stlar akukalar, sizlar youtubeda uz buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz kanalga obuna bo'lib, bitta layke hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang bugun 2023 yilning 23, 23. yanvar sanasi bugungi videoroligimizda ekraningizda ko'rib turganingizdek mantigash narxini ko'rsatib o'tamiz unda biz videorolikni boshlaydik aytgancha aytib o'tamiz kimda kim reklama bermoqchi bo'lsa opisaniyada telegram nomerlarni qoldiramiz telegram nomerini saqlanib qilib telegramdan video yoki rasm sifatida texnikangini yuborsangiz sotishga yordam berishimiz mumkin xo'sh bekraningizda ko'rib turgan tigach mantiga x o'n sakkiz to'rt yuz qirqtalik ikki ming o'n yettinchi yil ishlab chiqarilgan holati zo'r pergon qilib yevropadan ya'ni o'zbekistonga o'zbekistonda ishlamagan deyoptilar narxini ha probegi yetti yuz qirq besh ming kilometr yurgan narxi qirq besh ming dollar deyilyapti yana kelishiladigan joyi bor ekan faqat naqdga sotiladi deyaptilar to'liq ma'lumot uchun telefon nomer to'qson yetti bilan yetti yuz to'qqiz nol nol oltmish olti telefon nomeriga telefon qilib bu tegach haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin bu tegachimiz toshkent viloyatida bu tugachimiz toshkent viloyatida sizlar bilan uz buxoro kanali admini utkuriy bo'ldi keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr sog' salomat